Assalomu alaykumlar. Hormanglar. Oybek aka Power degan kim? Sizmi? Assalomu alaykum, Oybek aka. Oybek aka, sizni dim maqtadilar. Bugun обед da to'yda ovqat pishirgan ekansiz Ilhom akamkinda patir. Bir shirali bo'pti-da, dim maqtab yotdilar sizni, Oybek aka. Shunga sizning yoningizga keldim men, to'g'risam. Bir tashkil bor edi. Xudo xolasa, ovqat pishirib berasiz, Oybek aka. Qachon sizga заказ qilsak bo'ladi? Yani bir hafta to'yim bor. Hafta to'y. Nechasina deyin? Примерно. Плюс минус. 19. 19-nacha. Xudo xolasa, esa 19 kuni tashkil bor. Sovib berib bilasiz-ku. Hozir nima ovqat pishiryapsiz? Hozir turkcha hashlama, Hava. o'zbekchasi qora qovurma. Hey, молодец. Ina do'stlar, Oybek akamiz Oqboshli Ofi eng katta главный повар i. Aytaverasizlar. Bu yoq tarafda yana shogirdlari hashlama deydi, dimlama deydi, bilmayman man ovqat pishirayotganlarni. Yana shogirdlari shu hammasi. Ikki qozon xizmatda. Do'stlar, shu Oybek akamiz uchun birdan like. To'y bo'lsa aytaverasizlar. Rostdan ham от души повар ekan, qo'li gul. Sog' bo'lasizlar.